Qadrdonim, oilangiz kattami deyman. O'zingizga to'rt xonali kvartira qilib yuribsiz deyman. Siz uchun to'rt xonali devona kvartira topib qo'ydim. Qadrdonim, lokatsiyasi ham devonacha, narxi ham devonacha. Assalomu alaykum, Feroz agentsiyaning obunachilari. Omonat dom yuribsiz, qadrdonim. Bugungi обзор imiz Buxoro shahar Alyans restoran orqa tomonida 9 этажка дом imizning 4-etajida 4 xonali kvartiramizni обзор ga keldik. Обзор ni, qadrdonlarim, sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Обзор davomida qolgan ma'lumotlarni yetkazishga harakat qilamiz. Mana bu o'tirgan joyimiz bizani kattagina mehmonxonamiz. Mehmonxonamiz чёткий na remontcha qilib qo'yganlar. Chiroyli lyustralar osib, LED pardalar qilib, турецкий radiatorlar qo'yilgan, dekorativ ishlar bo'lgan, sifatli eshiklardan qo'yilgan, qadrdonlarim. Xonadonimizni hamma oyoq ostlari laminat qilingan, qadrdonlar. Ana bu yerda спальный xonamiz, спальный xonamizdan чётко remontcha qilib, moyisha обой lar bilan ta'mirlab, lyustrachalar va pardachalar osib qo'yilgan, qadrdonlarim. Прихожа qismimiz ham kenggina, bemalol прихожа shkaf qo'ysangiz ham bo'ladi, sifatli eshiklardan qo'yilgan, lyustracha osib qo'yganlar. Ana bu yerda bo'lsa bizani hojatxonamiz, hojatxonamiz потолок gacha kafel qilib, Koko firmasidan unitaz qilib qo'yganlar. Ana bu yerda bizning bolalar xonamiz, bolalar xonamizga ikkita кровать cha qo'yib qo'yilgan, pardachalar osib qo'yilgan va светильник va sifatli обой lar bilan ta'mirlab qo'yganlar. Ana bu yerda yuvinish xonamiz, yuvinish xonamiz ham чётко remontcha qilib qo'yganlar, kafellar bilan va oyna, раковина qo'yilgan, qadrdonlarim. Ana bu yerda esa hurmatli opa singillarimiz uchun katta kenggina кухня miz high-tech sifatida mebel qilib qo'yganlar, стиралка va холодильник va фирменный gaz plita bilan вытяжка qoladi, qadrdonlarim. Bu yerda esa двухконтурный котёл, isitish sistemasi muammo yo'q. Bu yoqda ham chiroyli qilib pardachalar osib, турецкий radiatorlar qo'yilgan, mo'sh обой lar bilan ta'mirlab, chiroyli lyustra osib qo'yganlar, qadrdonlarim. Ana bu yerda esa to'rtinchi xonamiz, to'rtinchi xonamiz ham чётко remont qilib qo'yganlar, pardachalar osilgan, gipsokardon узор berilgan, chiroyligina lyustracha osib qo'yganlar. Hurmatli obunachilar, bizlardan shu kvartirani xarid qilsangiz, bonus sifatida televizorni sizlarga подарок qilib ketamiz. Nima deymiz? Sizlardan layk, bizlardan обзор. Feraz agentiyada obuna bo'lishni unutmang, qadrdonlar. 4 xonali kvartiramizni kvadrat metri 94 kvadratdan iborat. Narxini 60 ming deb baholayapmiz. Yana savdolashga zazorchasi bor. Bizlarni обзор imiz sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, pastga raqamlarimizni qo'yib o'tamiz. Bizlarda aloqada chiqishlaringizni so'rab qolamiz. Qadrdonim, sog' tajang, shu kvartiraga kelib yashang.